Xoinlar millatni qilganda talosh, haqgo'ylar zulmga bo'lganda duchor, xolislar sukutga g'arq bo'lsa nochor, men xayol suraman. Itlar ohularni talab tolmasa, ko'rlar oydinlarni solsa zulmatga, jonimni tika olmay ulug' millatga men xayol suraman. Men xayol suraman. Shukrona aylab kunlarin qaritgan tunlar qoshida, bog'dan alaflarni quvla olmayotgan, gullay olmayotgan gullar qoshida. Faqat xayolimda bir yorug' yurt bor, uning nomi Turon. 5000 yil avval qashqir terisini yopingan alplar g'ururin sinchlarga qalab tiklagan. Bu sukutni tinglab dodlaydi moziy. Yovqurlar avlodi yovga qur tikkach, ko'krakka sanchilar bir achchiq yozuq 500 yillik g'aflat qonlarga o'tgach, bu qonlar bulg'andi. Dodlaydi Chingizlar, Temurlar dodlar, Shayboniylar dodlar, Boburlar dodlar, dunyoni tizlatgan jahongirlarning qonlari sachragan tomirlar. Dodlar, ov jonim, uyg'ongin, asrlik mudroq, yopishgan tomiring uzib tashlab o'z, g'ullar soyasimi gardaningdagi soyalar qo'rg'onin buzib tashlab o'z, ega chiq, dunyoning to'rt burjidagi tarixlar qum tortgan qal'alaringga inonsang bo'ladi, bag'ringda ma'yus xayol surib yurgan bolalaringga.